Assalomu alaykum, aka uka gapda ishqozlari, xonadonlar, uylar, balla hamma yaxshimi? Allohumga hamd, sanolar, shukronalar bo'lsin. Olgan kattalarni ko'rsatdim. Endi yana kattalar keldi. Yillita dedim, kattalar ma'lumcha chiqib ketib qolganmi, Alloh alam, mana shu karobkada kattaroq kelishdi. Ko'rsataman, xudo xolasa kimlargadir yoqsa aytasizlar, beraman xudo xolasa. Bir, mashalloh. Ya hammasi qanotni belar ekan. Ikki, qarab turinglar, boqmas ekanlar, bilsam bular kimdir berib tushgilar, aka man boqmayman, tushunmayman, nechta mana berishdikki. Uch skoch ekan. To'rt yangi qishloqmidi, yangi zamon, yangi zamon. To'rt besh, hammasi skoch tomi. Besh, oh taklayam bor ekan, voy voy. Olti, yetti. Kaptan sig'di uli qolmasin deb tezlashyapman. Sakkiz. Ammo birontasini bilmayman, bittasini ko'rganmiz, bittasini atalmayman. To'qqiz. O'n. O'n bir. Oho. Taklasi bor ekan. O'n ikki, o'n uch, yana bitta takla bor ekan. O'n to'rt, o'n besh, o'n olti. Nimani chekamiz, bularki bir tosh kili. O'n yetti. Ana 18 ta kaptar bor ekan, ko'rib qaysi yoqqan bo'lsa aytib, aka mana shu kaptar bizga yoqdi, sizlar karobkaga solib chiqaveraman. Videolar bor bo'lib, bitta bo'lib, lak deb bosaveringlar.